Seni onajoningni sikay sen. Onajoningni ko'tiga Onajoningni nomiga sikay. Onajoningni nomiga sikay. Onangni ko'tiga sikay sen. Sani dunyoga keltirib, onangni Yo'li, mo'mangni ko'tiga sikay. Dayus, buyunamiga sikay. Beburt bilan. Sochingga Ona gangadaman. Qayerda? Ona gangada. Ona ganga? Ha? U qayeri ona ganga? Hindiston. Ijala. Jadonizdan bordingizmi? Ma Jim o'ldi deganiga keldik. Malades. U shartdan o'ynamaymizmi bir o'zini o'zi o'ltirib yuborishdan? Yo'q, men hozir ko'chadaman, Sardor. Qachon o'ynaymiz? Boshqa payt o'ynaymiz. Jeme, Jeme, Hatuba. Malades, malades, tirik ekan haliyam. Men o'lib bo'lib ketganmikan, yo'q bo'lib ketganmikan deb o'ylaydim bu odamni. Mana tirik Biz ekan bu. alhamdulillah biz o'lmaymiz. Qayerdan Biz bilasan o'ldi o'lmasligini? deganlarni o'ldirib, o'ldirib keyin o'lamiz. Malades. Qayerdan bilasan o'lmasligingni? Bir Alloh biladi. Da, to'ppa to'g'ri. Bu kiyimlar boshqacha, qora kiyimlar. Bu kimlar janozasiga keldinglar? Tushunmadim. Kimnidir janozasi bo'lyaptimi? Kiyimlar boshqacha deyman. Kimni janozasi bo'ladi? Ha, bilmasam endi kimni janozasi bo'ladi. Kim biladi? Sen bilasan hamma narsani. Ya men hech narsani bilmayman. Sen bilmagan narsa o'zi yo'q. Nima u tirnovkalar qilib, ha, bilakchalar shishibdi. Ko'tga murdirayapsizmi? Aytaman, ko'tga urdirib Dubayda maza qilib yuribsan ko'tlarni berib. Dubayda ko't sikmaydi, musulmon davlat bu. Ya, o'sha Siz yurgan Dubayda joyda, siz yurgan joyda ko't sikmaymiz. O'sha Dubayda ko't sikadigan joy ekanda. Siz yurgan joyda ko't sikishamiz. Ko't tashlaymiz, ko't sikishamiz. To'liqliganda rahmat. Ko't berib yuribsan-da. O'zingni man erkakman deb yuribsan-da. Ko'rsataymi erkakligimga, shuga ne bormi? Eshit. Erkak so'ziga javob beradi. Sen aytding, qochib ketding-ku. O'zbekistonda nima qilasan yana men erkakman deb yuribsan? Ha, seni onajoningni sikay sen. Onajoningni ko'tiga Onajoning nomiga sikay, haromidan. Onajoningni nomiga sikay. Onangni ko'tiga sikay sen. Sani dunyoga keltirib, onangni Yo'li, mo'mangni ko'tiga sikay. Dayus, buyunamiga sikay, beburt bilan. Sochingga qo'ttag'im seni bilan, shankarni balasi. Ye, aptangoringga qo'ttag'im baliqdan bo'lib itdan tarqagan. Ye, xolangni sikay, ko'tga o'xshagan. Ye, onajoningni ko'tiga sikay sen, haromini bilan. Buyunamga tikaman, haromi bilan. Turishingga qo'ttag'im seni. Ya xolang nomiga sikay, og'zingda tilla tushingga qo'ttag'im. Onajoningni ko'tiga sikay. Sani dunyoga keltirgan onangni ko'tiga sikay. Sani dunyoga keltirgan onangni ko'tiga sikay. Xolangni og'ziga sikaman, ammangni sikaman. Onangni ko'tiga sikay. Bosib olib Sani sikaman, dunyoga do'pposda keltirgan yurib sikaman, onajoningni og'ziga Belingni sikay. bukib Sani sikaman, dunyoga xolangni keltirgan ko'tiga jalabni sikay. bolasisan. Mol ammangni Dayuz nomiga oqpadar. sikay, O harom Tirang O'zbekistonda ko'tiga qizlarini sikay. sotib qochib ketding-ku, ayollarni Qo'taq bormi dendi o'ynab, bir chiq, bir jang qilaylik jalab, qo'taq bormi dendi o'ynab. Ye, dendingga sikay seni bilar. Qo'lim o'p. Basharangga tuflaveraman. Dendi o'ynab o'tiribsanmi? Battle o'ynab o'tiribman, долбоёб. Qanday, mikrofonni kompyuterdan ochib oldingmi? Eshitilmayaptimi ovozim? Ha, shart qilsang qanday bo'ladi? Qanday shart qilasan? Bir flash qilsang o'zingdan yugurami kamera? Ты нормальный? Solishamizmi? Jinni. 2-2 o'ynaylik. Birga bir solishaylik. Ertaga. Qachonga? Ertaga 22:00 ga. Hozir nima bo'ladi? Podishkan yo'qmi? Bizda ham hech kim yo'q. Yutkazyapmiz, tinmasdan yutkazyapmiz og'ziga sikka. 2-2 o'ynaylik, Sardor. Sen ana baganaga pul to'lab berding 500 ming so'm. Kim aytdi? O'zi aytdi. Xudo. Hazillashgandir-da. Translarga pul to'lab berursanmi? Yibanmisan? Sen kimdan eshitding? O'zidan eshitdim, o'zi aytdi menga mana ularni. Denadada menga pul to'lab berdi. Yolg'on gapiryapti. Menmi? Yozyapti odamlar. Puling ko'payib qoldimi? Qanchalarga translarga pul to'lab beryapsan? O'ynaysanmi? O'ynayman. O'q qo'ymasmi sanga, ey? E, og'zingga sikay, qancha rostdan ham taylagan ekan, o'g'illar, ko'ryapsizlarmi? Yo, taylagan bo'lganimda ham san mani pulimga xo'jayinmiz, yibarroqmisan san? Transga pul to'lanami? Transga pul to'lanami? Shunaqa gap qilib yuribdi. O'ynaysanmi birga bir? Да, давай. Bor. Победа. На любой задание. Какое задание? Shart emas, просто kuch sinash. Nima uchun? Nima uchun? Nima? Hozir flash qilganingni ko'raylik, kamerasingdan bir video. Bu yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan bu yoqqa bir kamera qo'yilganini ko'raylik. U jo'la, mana orqangda qanavi rasmmi yo televizordan chiqarib qo'ydingmi? Televizor, televizor. Jo'la, chiroyli ekan anavi. Gepard bu nima u hayvon u? Qanaqa hayvon u? Leopard. Leopard. U kiming bormi? Solishgan. U kiming bormi? 5 minut bo'ldi efir ochganimga. Boyadan beri denda o'ynab o'tiribsan, ko'rdim. Yo, efir o'chirgandim. No nemi? Rahmat o'g'im, rahmat o'g'im. Man bor deysizlar, uyalmaysizlar, a, qaranglar, uyat emasmi? Nima uyat emasmi? Man bor bos dedi-da kimdir. Shartda o'ynasang urishadi. Shartda o'ynaylik. Qo'tag'imda yebsan shu gapingga. Qo'tag'imda yebsan. Qani bu senga yuboraman onasiga. Qo'tag'ing bormi? Ikkita tortib olib, kameracha qo'yib olib. Nima, приглашение nomi nima? TikTok Live Studio. Kompyuterdan efir ochsang, Qara, hozir men chiroyli muzlayapmanmi shunda hozir yo o'zimga shunaqa chiroyli ko'rinadi xolosmi?